Har lahzasi imkon ekan, unutilmas bir on ekan. Yillar o'tib endi bildim, talabalik davron ekan. Ishq deb ko'zlar yoshlanishi, yuraklarning toshlanishi, muhabbatning boshlanishi talabalik davron ekan. Shirin orzularni quchgan, goho yongan, goho uchgan, hayollarim olib uchgan talabalik osmon ekan. Jonlar beray har oniga, to'lib ilmu urfoniga, katta hayot osmoniga talabalik narvon ekan. Kim kontrakt to'lab torsa, kim kechikib darsdan qolsa, kim byudjetda ilm olsa, talabalik arzon ekan. Deyaversin kim ne desa, yana o'sha kunlar kelsa, kimga qiyin, kimga esa talabalik oson ekan. Yodi dildan ketmaydigan, hech narsaga yetmaydigan, yozsak tugab bitmaydigan talabalik doston ekan. 4 yil ko'ngillar chog' bo'lsa, yoshlik bizga hamroh bo'lsa, agar umr bir bog' bo'lsa, talabalik bo'ston ekan. Bo'yin sunmas dil amrimizga, itoat yo'q izmimizga, Alloh bergan umrimizga talabalik ehson ekan. Ulab tunlarni kunlarga, yetib keldik bu kunlarga. Ming afsuski, kim kimlarga talabalik armon ekan.